Qodirxon, ishlayapmiz. Bizni chaqirmaysiz, hasharga keldik mana. Obbo. Ha, kelinglar, kelinglar. E, yomon ishlab beramiz hozir. Qodirxon, nima qilish kerak o'zi? Ha, mana shu yer polni chopish kerak. Bo'ldi, ishni boshlashdan oldin bitta kompot pampot ichaylik, ha? Podvaldan malinovisni olib chiqing bitta. Ha, xo'p, ozgina chopib turinglar. Ha, ish qochmay olib chiqib turaveringchi. Mana og'ilda buzib qo'yxona quramiz. Ha, sizlar ham bir chopishasizlarmi? Qodirxon, hozir kompot tugasin, chopib turingchi. Hozir bulichka bilan kompot zo'r ketar. Chopur, chopur. Kompot tugatolmayapman-da. Ha, tugata olmaysizlar, beshinchisi. Chuqurroq chopavering, bu og'rimaydi mani. Qodirxon, man sovqatdim bugun. Do'stimga cho'pon berib, man endi muzlab qoldim. Isinib chiqaman, chopib turinglar, hozir chiqaman. Uf. Qodirxon, bu PlayStation'ingizda boshqa pulti yo'qmi? To'rt burchak ishlamayapti-yu. Bahona qilmang. Olib kelib qo'yaman ertaga. Ashar qiling, o'zi kalla boryapti, Max do'stimiz. Qodirxon, biz qaytaverdik bo'lmasa. Ya, zapis bo'pti-da, mayli. Va Royal taksi chaqirib qo'ydi komfortidan. Pulini to'laverarsiz, shuncha ish qildi-yu.